Rahmet edəsiniz ki, bizning gimnaziya o'quvchilarına, ularning ota-onalarına, o'qituvchilarına münashabattirib, dağlar jiyilib, bizning yigitlarimizga yordamga Şuşay ko'p ko'lamda ayyorlar olib kelganlari uchun chin ko'ngildan bezibdi. Rahmat. Rahmat. Menda shu o'zim qo'shilasi kelarga zo'r rahmat aytasim o'zi bizning gimnaziyada barliq xizmatkorlarga, o'qituvchilarga, barliq ota-onalarga zo'r rahmat. Shu aksiyaga bir so'zda qarshi kelmaychi sразу aytib bilan birinchi kundan jiya boshladilar. Bu birdamlikni unutayın. Shu har vaqtda birdam bo'lib, kuchli bo'lib Allah'ayımında özümüzden soğuştağı yigitlerimiz isen soğuna eğlenip kaçsınlar. Dünyalarımız tinçlanıp rahat durmuşta yaşar gelsin var bizim.